Bugungi kunga qadar Qilichev Avaz Obidovichning to'rt oy davomida sud jarayoni davom etyapti. Bunga qadar 15 ga yaqin iltimosnomalar, ya'ni sudlanuvchining himoya qilayotgan advokatlar tomonidan sudda raislik qiluvchi sudyaga 15 ga yaqin iltimosnomalar, raddiyalar so'raldi. Bu iltimosnomalar qay darajada qanoatlantirildi va qay darajada qanoatlantirilmadi? Bor sud majlisining tartibi mana shu moddalarni birma-bir sharhlab berib Mən etdim ki, Avaz Qilichev sud majlisi tartibini buzganı yox. Onun iştirakını, iştirakçı sud majlisini alıb barış, Cinayət Prosessual Kodeksi tələblərini qopaq araşdırma buzayıbdı. Sancar Abduğaniyev tomonidan 29 oktyabr 2024 ildə ajrim asossiz çıxarıldı. Yəni, o yerdə yazıbdı ki, Avaz Qilichev sud majlisi tartibini buysunmayman deyib aytdı deyən cümlələrini yazıbdı. Avaz Qilichev sud majlisi tartibiga bo'ysunmasligini bildirdi deyapti. Avaz Qilichev bunaqa bildirgan emas. Men uni necha marta aytdimman. U sudlanuvchi sifatida turib, sud majlisi raisiga fikr bildirdi. Aytdiki, meni ahvolim og'ir, men sudga kelib ketishim qiyin bo'lyapti. Sudga olib kelishim uchun meni 3 soat oldin chiqarib qo'yadi kameradan. Tik oyoqda turyapman, bir oyog'im ishlamayapti, chap oyog'im. Tikda hassada turmay, ikkita qo'ltiqda yo'qda. Qiynalyapman. Mani iştirakım siz, mani bari şunu deyim, bir hafta iltimosnomamız qanoatlantirilmayapti. Assalomu alaykum. Siz bilan Effekt o'z jurnalisti Fayoza Ahmedova. Bugungi kunga qadar Qilichev Avaz Obidovichning 4 oy davomida sud jarayoni davom etyapti. Bunga qadar 15 ga yaqin iltimosnomalar, ya'ni sudlanuvchining himoya qilayotgan advokatlar tomonidan sudda raislik qiluvchi sudyaga 15 ga yaqin iltimosnomalar, raddiyalar so'raldi. Bu iltimosnomalar qay darajada qanoatlantirildi? Va qay darajada qanoatlantirilmadi. Bu haqida sudlanuvchini himoya qilayotgan advokat Zavqiddin Amonovga yuzlanamiz. Bugungi kundagi ayni paytdagi Avaz Qilichevga nisbatan ko'rilayotgan jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudidagi sud jarayonlari bo'yicha qisqa qilib quyidagicha javob beraman. Hali ham bugungi kunga qadar ham Avaz Qilichevni ishtiroksiz sud majlisi olib borilmoqda. Sud majlisini olib borilishida ham bu advokat sifatida mani shaxsiy fikrim, advokat himoya nuqtai nazaridan bildirilayotgan fikr hisoblanadi. Demak, sudya tomonidan bir qancha Jinoyat Prosessual Kodeksini talablari buzilayotganligini men e'tirof etib kelyapman. Oldingi bergan intervyulardan bugunga qadar Ming afsuski biz har xil fikrlar eshityapmiz, ayniqsa sud tizimi xodimlaridan. Ya'niki, chiqish qilish mumkin emasligi, ommaviy axborot vositalarida sudga vositalar orqali sudga ta'sir o'tkazilayotganligimiz, bosim bo'layotganligi degan mana shunaqa fikrlar bildirilyapti. Tizimni mas'ullari tomonidan, ya'ni sud tizimining mas'ullari tomonidan. Men hayron qoldim, bu qanaqa bosim bo'lishi mumkin? Vaholanki, O'zbekiston Respublikasining ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonuni bor. Qonunning 5-moddasida quyidagicha, demak, norma berilgan. 5-moddada aytyapti: "Har kim ommaviy axborot vositalarida chiqish, o'z fikri va e'tiqodini oshkora bayon etish huquqiga egadir", deyapti. Bizga bot-bot eslatdilar, 4-modda deyildi, lekin 4 emas, 6-moddadagi bir bandni eslatyaptilar, ya'niki suddagi holatlar bo'yicha fikr berilishi mumkin emasligi haqida. Xo'p, mana shu 6-moddani oxirgi bandi bor, shu yerdagi normani shu so'zimning boshida o'qib bermoqchiman. Ya'ni u yerda aytyapti: "Prokuror, tergovchi yoki surishtiruvchining yozma ruxsatsiz surishtiruv yoki dastlabki tergov materiallarini e'lon qilish". O'qib berdim, menimcha o'zbek tilida juda tushunarli. Men demak, surishtiruv va dastlabki tergov materiallarini hech qayerga e'lon qilganim yo'q. Hech qayerga ko'rsatganim yo'q.
Ve halenki o soruşturma destek tergo payti emas. Hozir sud jarayoni ketyapti. Bu soruşturma destek tergo paytidagi amal qiladigan paytida, soruşturma destek tergo paytida amal qiladigan norma. Yani demek prokuror tergo soruşturma ruxsatsiz soruşturma destek tergo materialini e'lon qilmasdik. Biz vaholanki biz hozir sud jarayonida o'tiramiz. Bu holat jarayon o'tib ketgan tergovchidan. Ikkinchi qism bor gapni. Muayyan ish bo'yicha sud qarori chiqmasdan turib yoki sudning qarori qonuniy kuchga kirmay turib uning natijalarini taxmin qilish. Men oldin necha marta ham demak Avaz Qilichovga oid jinoyat ishi bo'yicha fikr bildirgan bo'lsam, birortasida sud tomonidan qabul qilingan, sud tomonidan qabul qilinmagan birorta qaror bo'yicha men fikrimni ham bildirganim yo'q, taxminimni ham aytganim yo'q. Sud tomonidan qabul qilinmagan qaror bo'yicha qaror chiqmasdan turib deyapti. Men barcha fikrlarimni sud tomonidan qabul qilingan qarorlar bo'yicha fikr bildiraman. Ya'ni men kiritgan iltimosnomalar natijasi sud tomonidan qabul qilingan ajrimlar bo'yicha fikr bildiraman. Sud tomonidan sud jarayonini olib borishda protsessual, jinoyat protsessual qonuni talablari buzilganligi bo'yicha fikr bildiraman. Men sudda sudning ko'rilayotganda ayblovni ichiga kirganim yo'q. Ayblovni muhokama qilganim yo'q. Yoki sudni hukmini taxmin qilganim yo'q. Mana shu narsalarni demak sudni mutasaddi, demak mas'ullari juda bir eshitib shuni bir o'ylab ko'rsalar, menga bunda fikrlar aytilmas edi. Vaholanki ommaviy axborot vositalariga ham mana shu hozir chiqish qilayotgan shu mana shu axborot kanalimizda ham shaxslarga bunaqa fikrlar aytilmas edi. Davomida yoxud deyapti, sudga boshqacha yo'l bilan ta'sir ko'rsatish. Biz hech qanaqa sudga ta'sir ko'rsatganimiz yo'q. Men faqat Oliy sud rahbariyatini, sudyalar Oliy kengashini Avaz Qilichovni sudida, demak, sudya Abdug'aniyev tomonidan meni fikrimda, meni nazdimda, himoya nuqtai nazaridan, meni bilim doiramda xatolar yo'l qo'yilayotganligi, jinoyat protsessual kodeks talablari buzilayotganligini aytib kelyapman. Va bularga e'tibor berishlarini aytayapman. Bu qanday e'tibor beriladi? Rahbariyat buni hozir biz o'rganmasak, buni shubha shu joyida hal qilmasak, ertaga kech bo'lib qolishi mumkin. Bu sud tugaydi ertaga. Bu proses o'tib ketadi. Bo'ldi, qanday uni keyin biz tuzatamiz? Qanday orqaga qaytaramiz? Apellyatsiya davridami? Qanday qilib qaytarishimiz mumkin apellyatsiya davrida? Shu uchun mana shu protsessual qonun buzilishlar, protsessual xato demak buzilishlarni haqida fikr bildiryapman va uni Oliy sud rahbariyatini, sudlar Oliy kengashini shunga e'tiborini qaratib, shuni hozirni o'zida tuzatish chorasini ko'rishni so'rayapman. Bunga demak menga afsuski hozirgacha hech kim e'tibor bermayapti. Demak endi mana to'g'ridan to'g'ri mana bugun 20 demak 1 noyabr kuni men sarhisob qildim. Demak Avaz Qilichovning ishi demak o'sha 6 avgust kunida boshlangan. Bugun mana 21 noyabr. Demak salkam demak 4 oyga yaqinlashdi. 15 kun kam 4 oyga yaqinlashdi. Shu paytgacha jinoyat protsessual kodeksi talablariga asosan himoya tomon demak men bir necha iltimosnomalar kiritganman. Hozir sarhisob qilishimcha balkim bitta ikkita songa adashayotgan bo'lishi mumkin. 15 ga yaqin 15 ta men tomonidan kiritilgan iltimosnoma Avaz Qilichovning sudida kiritilgan iltimosnoma sudya Sanjar Abdug'aniyev tomonidan to'liq rad qilingan. 15 ta faraz qiling, bitta sudda 15 ta iltimosnoma. Balkim bitta ikkita kam aytayotgandirman yoki bir dona ko'p aytayotgandirman. Bu to'liq rad qilingan iltimosnomalar. Aslida Avaz Qilichovga sudida demak bundan ko'proq ham iltimosnoma kiritilgan. Men hozir o'tirib intervyudan oldim buni sonini sarhisob qildim. Eng ko'p iltimosnomalarni rad qilinishi Avaz Qilichovga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasini bo'yicha edi.
5'ga yaqin 5'dan ortiq iltimosnoma kiritilgan. Unga nisbatan ehtiyot chorasini o'zgartirish bo'yicha va barcha iltimosnomalar to'liq rad qilingan. Undan keyingi o'rinda eng ko'pi 4 yoki 5 marta adashmasam, sudyani, ya'ni Sanjar Abdug'aniyevni ishni olib borishda noxolislik va beg'arazlikka holati bo'layotgani uchun, ishni olib borishda xolislikni ta'minlamayotgani uchun, beg'araz bo'lmayotgani uchun uni rad qilish to'g'risida kiritilgan arzlar, iltimosnomalar Sanjar Abdug'aniyevni o'zi tomonidan rad qilindi. Undan keyingi o'rinda, 3-chi o'rinda, demak, xabaringiz bor. O'tgan safar aytganman, sudlanuvchi Qilich Avaz Sanjar Abdug'aniyevning ajrimi bilan Jinoyat protsessual kodeksining 272 moddasiga asosan deb sud majlisi tartibini buzganligi e'tirof etilib, uni sud majlisidan, demak, chetlatildi. Ishtiroki chetlatildi va sud majlisidan chiqarib yuborildi. Jinoyat protsessual kodeksining 413 moddasi bor. Sudlanuvchini ishtirokida sud majlisini o'tkazish. 424-chi modda bor. Sud majlisining tartibi. Mana shu moddalarni birma-bir sharhlab berib, mana aytdimki, Avaz Qilichev sud majlisi tartibini buzgani yo'q. Uning ishtirokini ishtiroksiz sud majlisini olib borish Jinoyat protsessual kodeks talablarini qo'pol ravishda buzyapti. Sanjar Abdug'aniyev tomonidan 29 oktyabr 2024 yilda ajrim asossiz chiqarildi. Ya'ni u yerda yozyaptiki, Avaz Qilichev sud majlisi tartibini bo'ysunmayman deb aytdi degan jumlalarni yozyapti. Avaz Qilichev sud majlisi tartibiga bo'ysunmasligini bildirdi deyapti. Avaz Qilichev bunaqa bildirgan emas. Men uni necha marta aytdimman? U sudlanuvchi sifatida turib, sud majlisi raisiga fikr bildirdi. Aytdiki, meni ahvolim og'ir, meni sudga kelib ketishim qiyin bo'lyapti. Sudga olib kelishim uchun meni 3 soat oldin chiqarib qo'yapti kameradan. Tik oyoqda turyapman, bir oyog'im ishlamayapti, chap oyog'im. Tikda hassada turmay, ikkita qo'ltiqda oyoqda. Qiynalyapman. Meni ishtirokim siz meni baribir shunday ham birorta iltimosnomamiz qanoatlantirilmayapti. Sudga ishonchsizlik bildirsak ham sud uni qabul qilmayapti raddiyamizni. Meni ishtirokim siz ko'ravering degan fikrni aytdi. Bu masalada o'tgan safar batafsil to'xtalganman. Men o'sha yerda bu fikr sifatida aytilgani, aksincha Sanjar Abdug'aniyev sudya sifatida, rais qiruvchi sifatida sudlanuvchi uning majburiyatlarini tushuntirish kerakligini 46-chi moddadagi. Chunki u 46-chi moddada ayblanuvchi tergovda bo'ladi, sudlanuvchi sifatida 46-chi moddada aytayaptiki, ayblanuvchi sudda esa sudlanuvchi deb nomlanadi. 46-dagi huquq majburiyatlar sudlanuvchiga ham to'liq tegishli. Uni majburiyati, ya'ni sudda kelishi, ishtiroki etish shartligini u sudga rais qiluvchi sifatida tushuntirish kerakligini aytib o'tganman. Lekin ming afsuski, bu xuddiki, demak, sudyaga kerak bo'lib qolganday, shunday uni fikrini eshitib darhol muhokamaga ham qo'ymasdan, demak, sud majlis zalidan chiqib ketib, ajrimni qabul qilib o'qib berdi. Lekin hozirgacha mana 3-ta 4-ta iltimosnoma keltirdik, atashmasam o'sha ishtirokni ta'minlash bo'yicha, chunki Jinoyat protsessual kodeksida keyinchalik u iltimosnoma kiritsa, ishtirok etishni so'rasa, qanoatlantirmasi kerak yoki ta'minlamasi kerak degan norma yo'q. Taqiqlamagan norma bo'lgandan keyin biz uni amalga oshirishimiz mumkin hisoblanadi. Shuning uchun uni ham mana qanoatlantirmay kelyapti bu mavzudagi bu yo'nalishdagi iltimosnomalarni. Endi eng asosiysi, mana kecha 19 noyabr kuni biz tomonimizdan juda bir asosli iltimosnoma kiritildi, ya'ni men tomonimdan. Iltimosnoma mazmuni shundan iborat ediki, xabaringiz bor, Avaz Qilichev 2024 yilni 17 aprel kuni gumon qilinuvchi sifatida unga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Sanani yana bir marta eslataman, 2024 17 aprel. Demak, bu bo'yicha jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudining ajrimi mavjud jinoyat ishida. U ajrim 17 yil 2024 yilda qabul qilingan, ya'ni qamoqqa olish to'g'risidagi ehtiyot chorasini qo'llash to'g'risidagi iltimosnoma qanoatlantirilgan, kiritilgan. Ya'ni tergov organi tomonidan kiritilgan iltimosnoma qanoatlantirilgan. Demak, Avaz Qilichevga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi 2024 17 apreldan boshlangan. Vaholanki 15 aprel kuni ushlab turilgan edi, ushlangan edi. 221-24 moddalarga asosan. Endi bugun mana 2024 yil 21 noyabr kuni.
Demek avaz kılıçını uçlan kamak alış olingenliğe, ihtiyaç olarak olingenliğe 7 aydan açtı. 2024 yıl 17. Noyabr günü to'liq 7 oy to'ldi. Biz 2024 yıl 19. noyabr günü iltimosnoma kiritamiz. Ya'ni 2 kundan keyin. Iltimosnomani men mazmunini qisqa qilib aytib beraman. Avaz Qilichevga nisbatan 2024 yil 17. aprel kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudining ajrim bilan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ushbu qo'llanilgan ehtiyot choralari keyinchalik tergov jarayonida ham va mana hozirgi sud jarayonida ham uzaytirilmagan. O'sha ehtiyot chora turibdi. O'sha ajrim turibdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2016 yil 21 oktyabrdagi sud huquq tizimini yanada isloq qilish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish kafolatlarini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PF 4850 sonli farmon qabul qilingan. 2016 yil 21 oktyabrda. Farmonning 3-chi bandida shunday norma mavjud. Belgilansinki, 2017 yil 1 apreldan qamoqqa olish shunga e'tibor berish so'rayman. Alohida Oliy sud rahbariyatini ham, sudyalar oliy kengashini ham va demak jamoatchilikni ham. Va shu demak farmonni qabul qilgan prezident administratsiyasidan ham. Demak, 2017 yil 1 apreldan boshlab belgilansinki, qamoqqa olish va uy qamog'i tarzidagi ehtiyot chorani qo'llashning eng ko'p muddati 1 yildan 7 oyga qisqartiriladi deb ko'rsatilgan. Men bu yerda tergov, dastlabki tergov muddatini aytmayapman, e'tibor bering. Qamoqqa olish va uy qamog'i tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llashning eng ko'p muddati 1 yildan 7 oyga qisqartiriladi. E'tibor bering. Farmonda qamoqqa olish va uy qamog'i tarzidagi ehtiyot chorasini qo'llashning eng ko'p muddati 1 yildan 7 oyga qisqartiriladi deb ko'rsatilyapti. Bundan ko'rinadiki, Avaz Qilichevga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish ehtiyot chorasining muddati 2024 yil 17 noyabr kuni 7 oy to'ladi. To'ldi. Endi O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirda konstitutsiyasining 15-chi moddasiga yuzlanamiz. U yerda aytibdi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi mamlakatning butun hududida oliy yurt kuchiga ega, to'g'ridan-to'g'ri amal qiladi va yagona huquqiy makonning asosini tashkil etadi. E'tibor beradigan joyimiz konstitutsiya oliy yurt kuchiga va to'g'ridan-to'g'ri amal qiladi. Har qanday demak munosabatlarda har qanday demak ish ko'rilayotgan ishlarda qonunni qo'llashni har qanday bosqichda har qanday davlat organida 27-chi modda konstitutsiyasi hech kim qonunga asoslanmagan holda mana bu yerda so'zlar bor demak virgullar bilan so'zlari bor endi hozir Avaz Qilichevga mos tushadigan so'zni aytayapman chunki biz chalg'imasligimiz kerak qaytib o'qiyman moddani hech kim qonunga asoslanmagan holda qamoqda saqlanishi mumkin emas. E'tibor beradigan joyimiz qonunga asoslanmagan holda qamoqda saqlanishi mumkin emas. Mana men sizga prezidentning farmonlarini va konstitutsiyani o'sha moddasini o'qib berdim. Endi ushbu holat jinoyat protsessual kodeksida qanday tartibga solingan degan savol bor, shunga javob berib ketaman. Jinoyat ishlari bo'yicha sudlarda, jinoyat ishlari bo'yicha sudlarda ko'rilayotganda Jinoyat protsessual kodeksida jinoyat ishlari sudda ko'rilishida shaxsni qamoqda saqlab turish muddati haqida biror bir modda mavjud emas. Ko'rsatilmagan. Qonunda faqatgina jinoyat ishlarini sudda ko'rish muddati ko'rsatilgan. Ya'ni Jinoyat protsessual kodeksining 405-chi moddasida sud majlisida jinoyat ishini muhokama qilish muddati berilgan. Ular demak, birinchi instansiyada ko'rilayotgan bo'lsa, 2 oy keyinchalik sal ishlarning demak cho'zilishini viloyat Toshkent shahar va Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi rais tomonidan 2 oyga uzaytirilishi, murakkab va alohida ko'p voqeali ishlar bo'yicha keyin Oliy sud raisi o'rinbosari 1 oyga va Oliy sud raisi 1 oyga jami 6 oy
mobaynida jinoyat ishi ko'rib chiqilishi kerak. Bu jinoyat ishini ko'rib chiqish muddatiga haqida gapiramiz. Lekin JPKni 389-moddasidan boshlab birinchi instansiyada sudda ko'rish bo'yicha bo'lim boshlanadi. 10-bo'lim boshlanadi. 389-dan boshlanadi. Bu yog'i sud ishlar jinoyat ishlarini sudda ko'rishi ga bag'ishlangan boblar, moddalar bor. Mana shuni bittama-bitta o'qib chiqsangiz, jinoyat ishi sudda ko'rilayotgan paytda qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasining muddati, sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasini uzaytirish yoki saqlash haqida biror bir norma yo'q. Xo'p. Bunday bo'lgan, shunday ekan, norma yo'q ekan, prezidentning farmoni bizga asos bo'ladimi yo'qmi? Konstitutsiya bilan birga. Prezident farmonda aytayaptiki, qamoqda saqlab turish, qamoqqa olish ehtiyojining eng ko'p muddati 7 oyga qisqartirilsin, deyapti. Qisqartiriladi, deyapti. Bu asosku, huquqiy asosku prezident qarori, bu farmon. Konstitutsiya aytayaptiki, hech kim asoslanmagan holda qamoqda saqlanishi mumkin emas, deyapti. Men nimaga konstitutsiyani to'g'ridan qo'llash kerak deyman? JPKda sud paytida qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasining muddati ko'rsatilmagan bo'lsa, asoslanmagan sanaladimi uni qamoqda saqlab turishi? Bu yerda konstitutsiyaning 27-moddasi amal qilish kerakmi yo'qmi? Ya'ni hech kim asoslanmagan holda qamoqda saqlanish mumkin emas degandan keyin bizga asos top bersin. Sud mana shu jinoyat protsessual kodeksini sud tizimida sudga oid moddasida jinoyat ishlarini ko'rilishini demak qachon ko'rib bo'linsa shu keyin ehtiyot chora masalasi shu muddatgacha amal qiladigan norma topib bersin. Yo'q unaqa norma. Men odatdagidek demak yana jinoyat protsessual kodeksini asoslarini ham keltirdim sudga. Ya'ni jinoyat protsessual kodeksi 18-moddasi bu yerda bizga asosiy mana asos sanaladi. Bunda aytyapti, jinoyat protsessual kodeksi 18-moddasida prinsiplar, ya'ni jinoyat protsessual kodeksimizda 17 prinsip bor, shundan bittasi 18-moddadagi fuqarolarning huquq va erkinliklarini muhofaza etish, muhofaza qilish prinsipi. Unga aytyapti, shu prinsipda sud qonunda nazarda tutilganidan ortiq muddatda qamoqda saqlangan har qanday shaxsni darhol ozod qilish shart. Asosiy demak huquqiy me'yor sifatida yuzaga chiqadi. Demak, u yerda 7 oyda belgilanyaptimi? 18-moddada qonunda nazarda tutilganidan ortiq muddatda qamoqda saqlanishigan shaxs ozod qilish ko'rsatilyaptimi shartligi sud tomonidan? Demak, sud 7 oy to'lgandan keyin qamoqda olish ehtiyot chorasi muddati tugadi deb ozod qilish kerak. Bu bizning qonunlarimizdagi holat. Lekin xuddi shu asoslarni keltirib men oxirida suddan so'radimki, Avaz Qilichovga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasining muddati tugaganligi sababli, muddati deyapman, tugaganligi sababli uni unga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish ehtiyot chorasini boshqa turdagi ehtiyot chora bilan almashtirib sudni ko'rishni davom ettirishni so'radim. O'zingizdan Sanjar Abdug'aniyev ushbu iltimosnoma bo'yicha demak qaror qabul qilish uchun alohida xonaga chiqib ko'p o'tmay qaytib kirdilar va biz demak qanday natija biz yaxshi natija kutib turgandik. Lekin ming afsuski yana rad qilish to'g'risida ajrim qabul qilindi. Rad qilish to'g'risida ajrimni asosini keltiraman. Demak 2024-19 noyabr kuni ajrim. Asos qarang nima deyilyapti. Amaldagi jinoyat protsessual kodining 245-moddasiga ko'ra jinoyatlar tergov qilinayotganda qamoqda saqlab turish muddati va uy qamog'i ko'pi bilan 3 oyni keyin uzaytirishlarini aytyaptilar-ku. Va demak 7 oygacha uzaytirish imkoni haqida fikr bildiryaptilar. Modda mazmuniga ko'ra ushbu muddatlar jinoyat ishlari tergov qilinayotgan vaqtga taalluqli bo'lib, amaldagi JPKda shaxsni sud muhokamasi vaqtida qamoqda ushlab turish muddatlari belgilanmagan va biror bir modda bilan qat'iy cheklov o'rnatilmagan. Rahmat sizga, o'zlaringiz tan olyapsizlar. JPKda shaxsni sud muhokamasi davrida qamoqda ushlab turish muddati belgilanmagan, xuddi mana aytganda iltimosnomada kiritganman shu narsani. Belgilanmagan bo'lsa,
245-ni nima uchun keltiryapsiz? Men 245 haqida gapirmadim sudda. Og'zaki aytib ketdimki, hurmatli sud, siz hozir men bilishimcha 245-moddada qamoq olish to'g'risida qamoq olish tarzidagi ehtiyot chorani qo'llash muddati 7 oy qilib belgilangan. Prezident farmoni ham shunga taalluqli degan gapni degan fikrga bormang. Bu prezident farmoni dastlabki tergovdagi qamoq choralariga taalluqli emas. U yerda yozmagan unaqa. U yerda dastlabki tergovning muddati yozilgan deb aytib ketdim. Shunaqa fikr bormasin sud deb. Lekin baribir mana shu fikrga bordi. Sud JPKda 245-moddasida normalar deyapti. Normalar konstitutsiyaning 15-27-moddalarini to'g'ridan-to'g'ri qo'llashga zarurat yo'qligini yo'q deb hisoblaydi degan fikrga kelyapti. Man 245-ni aytmayapmanki, 245 sudga taalluqli emas-ku, 245 dastlabki tergov davridagi qamoq olish ehtiyot chorasiga taalluqliki. Biz sud haqida, suddagi jarayon haqida gapiryapmizki, qanday qilib buni biz demak dastlabki tergovga bog'lashimiz mumkin. Mana bu demak muammo. Mana bu sud oldidagi muammo. Mana bu qonunchilik oldidagi muammo. Mana bu hozirda mana biz qonunni yo'q narsani yo'q bo'lgandan keyin sudda ehtiyot chorani qo'llash muddati yo'q bo'lgandan keyin 7 oy to'ldimi? Prezident farmoniga qarasam bizga chiqarib berish kerak uni. Ehtiyot chorani o'zgartirish kerak. Sud qilaversin, sudda muammo masala yo'q. Sud haqida biz gapirmaymiz, sudni davom ettiraversin. Lekin ehtiyot chorani biz to'g'ri talab qilyapmiz, qonunni to'g'ri talqin qilyapmiz. Lekin Sanjar Abdug'aniyev bu qonunni mazmunini 245 ga bog'lab, meni fikrimcha noto'g'ri talqin qilyapti. Aynan shu masala bo'yicha o'sha kuni 2024-19 kuni sudda jamoatchi himoyachi sifatida jamoat himoyachi sifatida qatnashayotgan Abdurahmon Tashanov ham o'zlarini, demak, sahifalariga post qoldirdilar, ya'ni fikr berdilar. Ya'ni u yerda aytibdiki, biz birga borgandik. Biz avaz qilishni ehtiyot chorasini o'zgartirish bo'yicha sud tizimining ikkita rahbari oldiga qabulga kirdik. Bittasi sudyalar oliy kengashi raisi Yodgorov, ikkinchisi oliy sud raisining birinchi o'rinbosari. Demak, Muslimov, Ikrom aka Muslimovning oldiga kirgandik. Yodgorov bizga xushumasini qo'yganimizda u kishi aytdilarki, prezident farmoni bor. O'sha yerda 7 oylik qamoq ehtiyot chorasining muddati 7 oy qilib belgilangan. Undan oshiq ushlash haqqi yo'q sudni. Xuddi shunaqa holat sud amaliyotida bo'lgandi. Adashmasam, o'sha kun Ohangaronni aytdilar yoki boshqa qaysidir bitta Toshkent viloyatini qaysidir tumanini aytdilar. O'sha yerda shunaqa holat bo'lganda sud demak, ayblanuvchini, ya'ni sudlanuvchini ehtiyot chorasini qamoq ehtiyot chorasini o'zgartirib, boshqacha o'zgartirib sudni davom ettirgan degan sud amaliyotini bizga aytdi. Biz shuni harakat qildik, shu sudni ajrimini topishga, lekin ming afsuski endi Toshkent viloyatida bo'lgani uchun men hozir ham izlanyapman. Shunaqa sud amaliyoti bor ekan, shu ajrimni izlayapmiz, hozircha biz uni topolmayapmiz. Balki mana oliy sudda shunaqa imkoniyat bor, ularda qo'l ostidagi sudlar, u agar so'rashsa, darhol topish mumkin. Ya'ni bu Yodgorov aytishlaricha. Lekin xuddi shu savolni men berdim, Muslimovni qabullar kirganda. U kishi bu savolga aniq javob bera olmadilar. Faqat u kishi boyagi jinoyat protsessual kodeksining 405-moddasiga bog'ladilar. Ya'ni bizni sudda ko'rish muddatimizga, muddatimiz bo'yicha ushlab turishimiz o'sha mumkin degan bir fikrni aytdilar. Lekin bu ham asossiz fikr. Chunki sudni jinoyat protsessual 405-da sudni jinoyatchini sudda ko'rish muddati bilan qamoq saqlab turish muddati bir xil bo'lishi mumkin, unaqa norma yo'q. Musa yozsin-da 405-da oxirida ushbu muddatlarda ham muddatlar jarayonida ehtiyot chorani qamoq olish ehtiyot chorasi to'liq qo'llaniladi degan so'z yozib qo'ysin-da qonunchilik. Yo'q-ku, mana qonunchilik yozmagan-ku. Shuning uchun mana men hozir ana shu yerdan turib konkretni mana masala qo'yaman. Oliy sud rahbariyatini oldiga bu masalani bizga yechib berish kerak. Mana ajrim turibdi. Lekin buni biz hozir yechmasak, mana 4-oy ketyapti. Mani ko'zim yetmaydi hozir buni ertaga 5-6-dekabr kuni tugatishga. Chunki
hali bizda guvohlar ko'p, hali sudda so'raladigan holatlar ko'p. Baribir bu narsa mana shunday ochiqchasiga, demak, qonunni yo'q qonunni qo'llaymiz biz hozir. Yo'q qonun. Demak, bu holatda albatta sud nima qilish kerak edi? Insonparvarlik prinsipidan kelib chiqib, Jinoyat protsessual kodining 18-moddasidan prinsipidan kelib chiqib, demak, prezident farmoni talabidan kelib chiqib, O'zbekiston konstitutsiyasi 15-27-moddalar talablaridan kelib chiqib, ehtiyot chorani, demak, boshqa ehtiyot qamoq qolishdan boshqa chora o'zgartirib, sudini davom ettirish kerak. Agarda yana bu yerda asoslantiryaptiki sud suddan bo'yin tovlashi, bundan buyongi jinoiy faoliyat bilan oldini olishi, ya'ni o'sha yana bu 236-242-moddalardagi demak, ehtiyot qamoq qolish ehtiyot chorasini qo'llash asoslarini yozyapti. Men sudga bir necha marta aytdim, agar bunday asoslar bo'lganda sudga asos bo'ladi, uni qaytadan ehtiyot chorasi sifatida boshqa og'ir ehtiyot chorasiga o'zgartirish bo'yicha. Bu taxmin-ku, bu faraz-ku, bu hali u qamoqdan chiqdi-yu, qandaydir jinoyat bilan shug'ullandi, jinoiy faoliyat bilan shug'ullandi-yu, yoki kimnidir ko'ndirdi-yu, yoki kimgadir qandaydir gaplar aytishgan undadi-yu, unaqa gaplar yo'q hali, bo'lmayapti-ku unaqa gaplar. Shuning uchun, demak, hurmatli Oliy sud rahbariyati, sudlar oliy kengashi, prezident administratsiyasi. Demak, mana bu masalada bizga aniq bir fikr berishingizni so'rayman va buni nazoratga olib, mana shu qabul qilingan ajrim va biz tomonimizdan kiritib, biz yana kiritamiz shu iltimosnomani. Kiritilgan iltimosnomani, demak, qonun asoslariga ko'ra ko'rib chiqishni va demak, iltimosnoma asosli bo'lganligi uchun sudga bizga mana shuni qanoatlantirib berishni so'raymiz. Chunki asossiz iltimosnoma advokat hech qachon kiritmaydi. Advokatni tinglash kerak, eshitish kerak degan fikrni advokatlar bilan uchrashuvda Oliy sud raisi Islom Fahmi aytdilar. Mana biz aytyapmiz, mana beramiz. Asoslari bilan beramiz. Noto'g'ri narsa so'ramaymiz. Yoki shunchaki og'zaki yoki yuzaki haligi nima son uchun so'ramaymiz. Yoki men shunchaki sudga hech qanaqa bir nima deydi, noto'g'ri bir fikr bermayapman. Men nima qilyapman? Men sudda ishim, suddagi meni sudya eshitmasa, men qonun talabiga ko'ra qonun narsani so'rayotgan bo'lsam, u meni umuman fikrimni inobatga olmasa nima qilishim kerak? Oliy sud rahbariyatini oldiga qabulga kirgan bo'lsam, bir natija bo'lmagan bo'lsa, xo'p endi nima qilishim kerak? Gap shu ekan, bo'ldi deb muddat o'tkazib, nima kesa peshonadan deb o'tirishimiz kerakmi? Advokat qonunda taqiqlanmagan har qanday vosita va usullardan o'zini himoya ostidagi shaxsni himoya qilishi lozim degan norma qayerga qoladi unda? Men qonunlarda belgilangan vosita va usullardan chiqqanim yo'q. Xuddi shu usul va vositalar orqali himoya pozitsiyasida turib himoyani amalga oshiraman. Biror kishining shaniga tekkanim yo'q, shaxsiyatiga tekkanim yo'q. Faqat sudyani sud protsessida jinoyat protsessual kodeks talablari va qonunni qo'llashda yo'l qo'yayotgan xatoligini, noto'g'riligini va kamchiligini aytaman. Kimdir buni hozir tuzatish kerak, hozir payti. Men quyidagilarni so'rayman mutasaddilardan. Birinchisi, ovoz qilishimni sud majlisiga qaytarish, uni ishtirokini ta'minlash. Chunki bunga ham qaytarish, qaytarmaslik bo'yicha JPKda birorta qat'iy norma yo'q. Ikkinchisi, 7 oylik qamoqda olish ehtiyot chorasini muddati tugaganligi sababli ehtiyot chorani o'zgartirib, sud majlisini davom ettirish bo'yicha, demak, amaliy yordam berishlarini so'rayman.